Juda ham chiroyli duo bor ekan, eshitib turinglar-da. Parvardigor, meni men yaxshi ko'rgan narsa bilan rizqlantirgan bo'lsang, bas shu narsani menga sening yaxshi ko'radigan narsalarni qilishga quvvat qilgin. Zo'r gap tarqalib qoldi oralarimizda. Mana dedi, falon paytda mana qilganimizda moncha pulimizga kuyuvdik deydi-da, aytadiki, albatta buni ham hikmati bo'lsa kerak deb qo'yapti bolalar. E'tibor beryapsizlarmi? Albatta buni ham hikmati bor deb qo'yapti. Pulga kuydi, 20 ming, 30 ming dollarga kuydi. Lekin nima deyapti? Ha, buni bir hikmati bor deyapti-da, hozir. Mana kecha bitta ukamiz bilan mashinada ketar, shuni aytyapti. Bir fura narsam deyapti, yo'qolib ketdi. Olgan odam o'lib ketdi deyapti. Bolalarga borsam tanamayapti deyapti. Deyapti-da, aytyaptiki, buni ham bir hikmati bo'lsa kerak deb qo'yapti. Birodarlar, ustimizda turgan kun Alloh bizga taqdir qilgan kun. Sabr qilsangiz ham shu kunda turibsiz. Jazoga tushsangiz ham shu kunda turibsiz. Keling birodar, haqiqiy mo'min bo'laylik. Al-Akrom, o'ta karamli Robbimiz shu kunni bizga beribdimi? Demak, shu kun yaxshi ekan, chunki Robbimiz Al-Akrom. Juda ham chiroyli duo bor ekan, eshitib turinglar-da. Parvardigor, meni men yaxshi ko'rgan narsa bilan rizqlantirgan bo'lsang, bas shu